Assalamu alaykum hörmətli televizor kögüçiler. Uyghur televiziyasının kundalik xəvərlərini görüşünüzü qarşı alırıq. Aldı bilan xəvərlərimizin mühim məzmunlarını tanıştırırıq. Hong Kongda Xitay müstəbidlikə qarşı milyon kişilik namoyish o'tkazildi. 2019 yillik Dünya ayollar futbol o'yini musobaqasi va Xitoy hokimiyatining besimi. Uyg'ur faoliyati o'rkash davlat haqida. Tövəndə ixtilaf xəvərlərimizin təfsili məzmunları bo'lsin. 6 ayının 10 günü İstanbul'daki nəticizləyən Şərq Türkistanlıq Uyghur pərzəntləri, mingdən artıq Uyghur pərzəntlərinin PKK və YPG terrorçilərinin qolida əsir düşüb qorlanğanlığını, ularni azad qilish har bir insonning burch ekanligini eskartib, Amerika konsul oldiga yig'ilgan. Balalar top o'ynashni xohlaymiz degan lozinkalarni ko'targan holda, asirga tushgan balalarga erkinlik talab qilib, bir necha tilda nido qildi. Iyun yakshanba kuni Hong Kongda 30 yildan beri ko'rilib baxmagan 1 milliondan ortiq kishi qatnashgan zo'r namoyish bo'ldi. 9 yakshanba kuni tushdan keyin Hong Kong shahri aholilari Victoria maydoniga yig'ilib, oldi bilan Tiananmen qirg'inchiligiga ta'ziya bildirdi. Ondan qonun tuzum majlisining oldiga yig'ilib, yangidan tuzilgan Qashqon belgisimiga o'zgartirish kirgizishga qarshi turdi. Namoyish aslida Tayvandan Hong Kongga maxfiy elib kelingan bir jinoyat komandori delosidan kelib chiqqan bo'lib, Hong Kong aholisi kelgusida bu belgilamaga asosan Hong Kongliklarni Xitoyga o'tkazib berilib bir taraf qilinsa, adil bir taraf qilinmaslikdan ansirgan. Ular bu belgilamalarning hech qanday kapolatga ega emasligini, Xitoydagi advokatlarni tutqun qilinadigan davlatda kishilik huquq, insoniy huquqning hech qanday kapolatga ega bo'lmaydiganligini bildirib, Hong Kongni qaytarib olaylik degandek lozinkalarni ko'tarib, Xitoy hokimiyatiga qattiq noroziligini bildirgan. Namoyish qatnashgan Hong Konglik ayol professor Sharq Turkistonni tilga olib, vatanimizdagi eg'ir zulm orqali Hong Kong xalqini ogohlantirib, o'zining manfaatini, kishilik huquq, erkinligini, madaniyatini Xitoy kommunistlaridan jon tikib qo'g'dimasa, Sharq Turkiston Uyg'ur xalqining beshiga kelgan inson qalbidan chiqqan eg'ir kulfatning Hong Kong xalqiga keladiganligini jonliq misollar bilan o'tirib qo'ydi. 2019 yillik Dünya ayollar futbol o'yini musobaqasi Fransiyada boshlandi. 2019 yillik Dünya ayollar futbol musobaqasi 7-iyun Fransiyada boshlangan bo'lib, bir oy davomlashadigan musobaqa Fransiyaning 9 shahrida o'tkaziladi ekan. Biroq musobaqa boshlanmay turibla Xitoy hukumatı razillik siyosati bilan tantarbiya ishlariga tahdid solishga boshlagan. Yakshanba gazetida bosh temisi Xitoyning besimi bo'lgan maqolasida Xitoy hukumatı Fransiya Dünya ayollar futbol o'yini tashkillovchi o'ringa besim ishiltib, 4-iyun Tiananmen qirg'inchiligining 30 yillik xotirlash harakatining oldi keyinida har qanday musobaqa maydonlarida kishilik huquqqa doir qarshilik, shuar, lozinkalar va namoyishlarning ko'rilmasligiga qattiq besim qilgan. Maqolada Xitoy hukumatı yana Xitoy komandasining dastlabki kuch maydon musobaqasida kishilik huquq qurg'uvchilari va qo'llovchilarining faoliyatlarining ta'siriga uchirmaslikni talab qilgan. Bu uch maydon musobaqa ayrim-ayrim 8-iyun Lenin tantarbiya maydonida o'tkazilgan Xitoyning Germaniya bilan bo'lgan musobaqasi, 13-iyun Parij tantarbiya maydonida Xitoyning Janubiy Afrika bilan bo'lgan musobaqasi, 17-iyun Liafurda Xitoy bilan Ispaniya o'rtasida o'tkazilgan musobaqalar ekan. Maqolada yana Xitoy hukumatı Fransiya, Germaniya madaniyat san'at sohalaridan 4-iyun kuni elib berilgan har qanday maxsus xotirlash faoliyatlarini to'xtatishni talab qilgan ekan. Shundaqla yerlik hukumat buni qattiq rad qilib o'z huquqini qo'g'dagan. Chet elda panohlanib turayotgan Xitoy faoliyatchilarining bildirishicha, Xitoy hukumatı dunyodagi eng chong terrorist tashkilot bo'lib, unda hech qanday bir haqqoniyatning yo'qligini, bir normalsiz lukchak hokimiyat ekanligini, Fransiya jumladan har qanday bir davlatning bundaq insoniyatini yo'qotgan hokimiyat bilan aloqa qilmaslik kerakligini bildirgan. Örkeş davlat 1968 yılı G'ulji tug'ilgan bo'lib, Urumchi 8-o'tirda Xitoycha o'qib Beijing pedagogika universitetiga qabul qilingan. 1989 yılı 21 yoshida o'quvchilar harakatining dohisi bo'lgan. Ayni vaqtda Xitoy bosh ministri Li Peng bilan ko'rishganlik jasorati, kaskinligi va natiqlik mahorati bilan dunyoga tanilgan. Örkeşning ota-onasi ziyoli kishilar bo'lib, Uyg'urda eng burun familiya qo'llanganlarning biri. Örkeşning dadasi tadqiqotchi muharrir Nur Muhammad apandining familiyasi davlat edi.
Өркешнің aile sharoiti uning bilim, fazilat va mahoratlarda atrofliq yetilishga sharoit yaratgan. Nur Muhammad Davlat apandi dunyoga donglik shoir Ömer Hayyamning ruboiylarini ratlab tarjima qilib, Uyg'urcha nashrga tayyorlagan. Nashriyat sohasida ishlab Uyg'urlarga dunyo klassik adabiyotining namunalarini tanishtirishga muhim rol o'ynagan. O uzun mezgil Şinjan tezkirchiligi degan jurnalni chiqarishga yetakchilik qilib, Uyg'ur tarixini, urf-odatlarini va madaniyat yodgorliklarini xalqimiz bilan yuz ko'rishtirishda muhim rol o'ynagan. Örkeş davlatning rahbarlik talanti, tashkillash mahorati va notiqligi to'liq o'tirda o'qiyotgan chog'larda namoyon bo'lishga boshlagan. O 8-o'tirda o'qiyotgan chog'larda o'quvchilar uyushmasiga rais bo'lgan. 1989-yildagi namoyishdami bir maktabdagi o'quvchilarni tashkillovchi bo'lishdan tezlik ko'zi ko'rinib, barliq namoyishchi o'quvchilarning dohisiga aylangan Örkeş davlat bu yil, ya'ni 2019-yildagi Tiananmen qirg'inchiligining 30 yilligini xotirlash yig'ini munosabati bilan Amerika poytaxti Washingtonda o'tkazilgan guvohlik berish yig'inida Uyg'ur fojiasini eng jiddiy, eng keskin va eng qayg'uli iboralar bilan o'ttirib qo'ydi. Guvohlik berish yig'inida Örkeş davlat Xitoyda o'z ismining cheklanganligini misol qilib turib, Uyg'urlarning farzandlariga Örkeş degan ismni qo'yolmaydiganligini so'zlab, Uyg'ur madaniyatining payxon qilinayotganligini ta'kidladi. Örkeş Uyg'urga yurgizilgan milliy kamsitishga o'zini misol qilib, ota-onasining 30 yildan beri pasport ololmayotganligini, shu sababdan ota-onasi bilan 30 yildan beri ko'risholmay kelganligini o'tirib qo'ydi. O o'zidan boshqa Xitoylardan bo'lgan o'quvchilar harakati rahbarlari va Xitoy kishilik huquq faoliyatchilarining ota-onasi bilan ko'rishganligini, faqat o'ziningla Uyg'ur bo'lganligi uchun ota-onasini ko'ramayotganligini aytdi. Örkeş davlat Uyg'urlarning beshidagi zulmni boshqalarga o'xshash islomning cheklanishi bilan tushuntirib, biz ko'rayotgan zulmni diniy erkinlikning cheklanish masalasi deb qaramay, Xitoyning butun Uyg'ur millatini dushman deb qarag'anligiga va yo'qotmoqchi bo'lganligiga bog'ladi. O Uyg'ur ko'rayotgan zulm ularning iddisi sababli emas, ularning Xitoy hukumatiga qarshi harakat yoki so'zlarda bo'lganligidan emas, faqat va faqat Uyg'ur bo'lib qolganligidan dedi. O Uyg'urlarning bugungi vaziyatining Tiananmenda bo'lgan qirg'inchilikdan og'ir ekanligini Amerika siyosiy yo'llarining samiga soldi. 或许也是司马昭之心，人尽皆知。他在政论节目里与独派人员站在同一阵营，又多次表示自己是台湾人，也是挺让人傻眼的。 Xəbərlərimizni kögünüڭlər rəhmət. Görüşküçə aman bulunlar. Xeyri xoş. Allah'a emanet.